uni sarimsoq iste'mol qiling va siz bilan nima sodir bo'lishini ko'ring sarimsoq bu siz asrlar davomida iste'mol qilgan super poliz mahsuloti ammo biz bu kichik o'simlikning barcha afzalliklarini endigina tushunyapmiz bugun siz yuz foiz tabiiy degan shiorlarni tez tez eshitishingiz mumkin va ularni odatiy reklama shov shuviga bog'lab bo'lmaydi odamlar organik turmush tarzini qabul qilmoqdalar va sog'lom ovqatlanishni kundalik hayotlarining bir qismiga aylantirmoqdalar siz tanangizni dorixona kimyoviy moddalari bilan to'ldirmoqchimisiz yoki sog'liq uchun foydali tabiiy mahsulotlar iste'mol qilishni afzal ko'rasizmi sizning bog'ingizda ajoyib dorivor xususiyatlarga ega juda ko'p o'simliklar mavjud va ulardan biri sarimsoq o'ylaymizki siz sarimsoqni tibbiyotda gippokrat ommalashtirganini bilmagansiz u o'z bemorlariga salomatliklarini yaxshilash uchun har kuni sarimsoq iste'mol qilishni tavsiya qilgan birinchi shifokorlardan bo'lgan biz har kuni xom sarimsoqni iste'mol qilishning beshta muhim sababini bilamiz siz sezilarli o'zgarishlarni ko'rasiz vampirlarmi yoki shamollash bilan kurashasizmi bu muhim emas bizda siz uchun mukammal qurol bor shuningdek biz sizga sarimsoq hididan qanday tezda qutulishni aytib beramiz birinchidan sarimsoq qon bosimini pasaytiradi xitoylik shifokorlar asrlar davomida yuqori qon bosimini davolash uchun sarimsoqdan foydalanganlar yaponiya hukumatı uni bosimni kamaytiradigan vosita sifatida tasdiqladi biz shubha qilishimiz mumkin edi lekin nega bu mamlakatlar haqiqatdan ham samarali bo'lgan noan'anaviy o'simlik dori darmonlari bilan mashhur yurak xuruji yoki qon tomir kasalliklari xavfini kamaytirish uchun siz qon bosimini kuzatib borishingiz kerak agar sizda bu muammo bo'lsa ayniqsa doimiy ravishda qon bosimingiz yuqori yursa ehtimol siz o'zingizga kerak bo'lgan barcha turdagi dori darmonlarni bilasiz lekin har kuni xom sarimsoq iste'mol qilishni o'ylab ko'ring ilmiy tadqiqotlarga ko'ra sarimsoq qon tomirlarini bo'shashtiruvchi elementlarni ishlab chiqaradi taxminan 12 hafta sarimsoq iste'moli bu qon bosimini sezilarli darajada pasaytirish uchun yetarli ajoyib emasmi ikkinchidan sarimsoq bakteriyalar bilan kurashadi va immunitetni ko'taradi sarimsoqning kichik oq bo'laklari ajoyib immunitet qalqoni bo'lib xizmat qiladi ular tanani zararli bakteriyalardan himoya qiladi bu sizni shamollashdan saqlaydi agar siz shamollash yoki boshqa kasalliklar uchun tabletkalarni qabul qilsangiz ba'zida ovqat hazm qilish tizimi nazoratdan chiqib ketadi asosiy sabablar tanadagi foydali bakteriyalarning muvozanati sarimsoq tabiiy antibiotik sifatida ishlaydi va foydali bakteriyalarning tezroq ishlashiga va immunitet tizimini himoya qilishga yordam beradi u zararli bakteriyalarni o'ldiradi da. ammo dorixona antibiotiklaridan farqli o'laroq u foydali bo'lganlarga tegmaydi o'simlik tarkibida antimikrob ta'sirga ega alitsin deb nomlanuvchi element mavjud bu organizmga infeksiyaga qarshi kurashishga yordam beradigan tabiiy immunitetni kuchaytiruvchi vositadir shunisi qiziqki shamollash dunyodagi eng keng tarqalgan kasalliklardan biridir u shunchalik yuqumliki uni davolashdan ko'ra oldini olish osonroq sarimsoqni har kuni iste'mol qilish nafaqat alomatlar bilan kurashishga balki kasallikning oldini olishga ham yordam beradi har kuni sarimsoq iste'mol qilish shamollash ehtimolini oltmish uch foizga simptomlarning davomiyligini yetmish foizga qisqartirishi mumkin ajoyib raqamlara uchinchidan sarimsoq saraton kasalligini oldini oladi siz buni kutmagan edingiz shunday emasmi biroq sarimsoq saraton hujayralari rivojlanishini to'xtatib dnkni mustahkamlashga yordam beradi va hujayralar ko'payishini tezlashtiradi sarimsoq turli xil vitaminlar va minerallarga boy haqiqiy super tabletka aslida u bizga kerak bo'lgan deyarli hamma narsani o'z ichiga oladi jahon sog'liqni saqlash tashkiloti kuniga ikkidan besh grammgacha yangi sarimsoq iste'mol qilishni tavsiya qiladi taxminan bir o'rtacha bo'lakcha siz mana shuning o'zi yetarli dersiz lekin shoshilmang to'rtinchidan sarimsoq detoksikatsiyaga yordam beradi rostini aytaylik hammamiz ham faqat sog'lom taomlarni iste'mol qilmaymiz ba'zida biz tanaga taksin olib keladigan fast foodlarga tashlanamiz sarimsoq taksinlarni parazitlarni va jigar bardosh bera olmaydigan dori qoldiqlarini tozalashga yordam beradi jigar faoliyatini sarimsoq tarkibidagi a b va c vitaminlari rag'batlantiradi agar siz ertalab og'zingizdagi noxush hid va ko'zlaringiz ostidagi shishlar bilan uyg'onsangiz bu jigarda qandaydir muammo borligidan dalolat beradi sarimsoq yordamga keladi har kuni och qoringa bir bo'lak sarimsoq iste'mol qilsangiz teringiz silliq yosh va porloq bo'ladi chunki u jigarga tanani tozalashda yordam beradi oshqozon va ishtahani yo'qotish bilan kurashayotgan har bir kishi sarimsoqni samarali davolash vositasi sifatida sinab ko'rishi kerak beshinchidan o'rtacha va og'ir yo'talni davolash shamollashdan va uning barcha zerikarli alomatlaridan xalos bo'lishni xohlaysizmi ko'p odamlar immunitet tizimini eng yuqori tezlikda ishlashini ta'minlash uchun sarimsoqni s vitamini bilan birlashtiradi qattiq yo'tal tomoqni qiynab qo'yadi og'riqni issiq sarimsoq ichimligi bilan samarali davolash mumkin sarimsoq choyini tayyorlash uchun sarimsoqning bir bo'lagini maydalab kesing ustiga qaynoq suv quying damlamani bir necha daqiqaga qoldiring agar hidini yoqtirmasangiz ozgina asal yoki zanjabil qo'shing effekt deyarli darhol paydo bo'ladi sarimsoq choyi bilan tomog'ingizdagi tinchlantiruvchi tuyg'udan rohatlaning ovqat hazm qilish tizimingiz ham bu taom uchun sizga rahmat aytadi darvoqe hammamiz bilamizki sarimsoqni odatda sassiq atirgul deb atashadi super o'simlik haqida eshitganlarimizni hisobga olsak unchalik to'g'ri emas bu ammo ba'zilarga xom sarimsoqning hidi yoqmaydi shunday qilib hiddan xalos bo'lish bobida ba'zi maslahatlar mavjud yangi va semizroq sarimsoqni tanlang mahsulot qanchalik yangi bo'lsa shunchalik kamroq hidlanadi bo'laklardan yashil o'simtalarni olib tashlang eng kuchli hid aynan ularda bo'ladi tozalangan sarimsoqni yuvsangiz hid yanada kamayadi sarimsoqdan keyin yogurt yoki bir stakan sut iste'mol qiling ikkalasi ham hidlarni yo'qotishda yordam beradi va albatta sarimsoq qoldiqlarini tozalash uchun tishlaringizni yuving endi esa bonus sarimsoqli yordam sarimsoq mikroblarga qarshi kurashish xususiyatlariga ega shu sababli u quloq infeksiyalari va boshqa ko'plab kasalliklarni davolashda keng qo'llaniladi sarimsoqning kichik bir bo'lagini ipga bog'lang va yetarli ekanligini his qilganingizda uni tortib oling xulosa qilib aytganda sarimsoq maftunkor sochlar o'sishiga yuzdagi dog'larni davolashda psariaz kasalligini yengillashtirishda vaznni nazorat qilish zamburug'larni davolash va boshqalarda yordam beradi videoga layk like bosishni va sog'lom bo'lishni ta'minlash uchun do'stlaringiz bilan bo'lishishni unutmang bizga obuna bo'ling va doimo bizni kuzatib boring